Assalomu alaykum. Poytaxtimizda ro'y bergan voqea hodisalar bilan kun yangiliklar sahifasi. Bugun havo harorati o'rtacha +12 daraja, kunning birinchi qismida yomg'ir yog'ishi, ikkinchi yarmida esa havo bulutli bo'lishi kutilmoqda. Ma'lumki, maktab o'quvchilari uchun qishki ta'til 11 yanvarga qadar, oliy ta'lim muassasalarida esa 9 yanvarga qadar davom etishi kerak edi. Yurtimizga anomal sovuq ob-havo kirib kelishi munosabati bilan barcha ta'lim muassasalarida qishki ta'til 18 yanvarga qadar uzaytirildi. 6 yanvar holatiga 35 nafar fuqarolarimizda koronavirus infeksiyasi aniqlandi. 92 kishi karantinga olindi. Kun davomida poytaxtimiz bo'ylab 1,254,883 kvadrat metr maydon va 53 km irrigatsiya tarmoqlari chiqindilardan tozalandi. Shuningdek, 50 qabristonda tozalash ishlari amalga oshirildi. Yuqoridagi kabi ishlarga esa 3,314 nafar xodim va 143 ta texnika jalb qilindi. Poytaxtlik iste'molchilar tomonidan bir kunda 1,899,413 metr kub suv ishlatildi. Issiqlik tizimi tomonidan 6 yanvar holatiga 502,248 tonna issiq suv sarflandi. Kommunal xizmat ko'rsatish korxonalarida jami 14 ta uzilish sodir bo'lib, elektr energiyasi ta'minotida 7 ta, issiq suv ta'minotida 6 ta, gaz ta'minotida 1 ta uzilish bartaraf etildi. 10.55 kommunal xizmatlarni boshqarish markaziga kun davomida 9 ta murojaat kelib tushdi. Tom bo'yicha 2 ta, issiqlik yuzasidan 2 ta, issiq suv borasida 1 ta, gaz masalasida 1 ta, oqova suv bo'yicha 1 ta, yer to'la masalasida 2 ta murojaat ijrochilarga yetkazilib, bartaraf etilishi nazoratga olindi. Hurmatli poytaxtliklar, yurtimizga kirib kelayotgan anomal sovuqdan avval uyingizdagi gaz va elektr ta'minoti uskunalarini nazoratdan o'tkazib, kamchiliklarni bartaraf etishingizni so'raymiz. Favqulodda holatlar sodir bo'lganda 10.50 hamda 10.55 qisqa raqamlarga murojaat qiling. Shahrimizdagi muhim va dolzarb xabarlarni Toshkent shahar hokimligining rasmiy sahifalarida kuzatib boring. Xayr-salomat bo'ling.